islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Qizim tug'mayapti deb ham ha desa, bor aning yomorchi palon joyda palon chiqibdi deydi. Palon mozorga yomorchi. Insonni xudo aql bergan, bir o'ylab ko'rish kerak, fikr qilib ko'rish kerak. U palon joyda palon chiqibdi deganki, u kimki u bizni farzand ko'rolmayotgan odamni farzand ko'radigan qilib bersa. Meditsina tomonidan kasali bo'lsa ekan, mayli endi u davo amrodakum kasalliklaringni lechenie qilinglar degan hadis bor bu. Bu bor narsa bu. Lekin borgandan keyin siz mana bu narsani ayka chachib yuboring, mana bu narsani yedirib yuboring, kuyovingizga bildirmasa uni quloqiga tiqib qo'ying, palon qilib qo'ying, pokin qilib qo'ying. Bu nima bu? Islom yulduzi kanali. Dunyoga mukammal nigoh. Bitta maqbarani ona qizini qo'lidan ushlab aylantirayotganini shu gunohkor ko'zlarim bilan ko'rganman men o'zim va so'radim. Sabab haqiqatiga yetish uchun naqshini ko'rgani aylanyaptimi bular yo yo'l topolmay aylanyaptimi bular? Nimaga aylanyapti? Onaxon assalomu alaykum dedim. Sabab 60 ga yaqin borib qolgan onaxon bu yoshi katta odam hisoblanadi. Salom bersa bo'laveradi. Unda yoshidik 15-17 yil o'lyapti bu voqeaga. Valaykum assalom bolam bo'ldilar. Unda ham imom edim. Onaxon bu tinchlikmi bitta aylanyapsan va shu qizim tug'mayapti. Shu 7 marta aylanib kelinglar deyishdi aylanyapmiz. Ha 7 marta aylansa tug'ar ekanmizsam ha deyishdi. Ha bo'pti dedim. Nima deysin? Hatto biz vakolatimiz yo'q edi. Kimdir hozir ichimizda iymoni baquvvat odam, ey latta bosh vakolatingni so'rab o'tirasanmi? Yo'q. Ozizib ko'pdan hokim kelmaydi mana. Bitta o'sha opani da'vatini deb turib, sizlar da'vatlaringni qo'yim kelmaydi mana. Hatto o'zini mas'ullarim bor. Faqat men bilib qo'ydim o'zim uchun ha. Xalqimiz ichida shu narsa bor ekan, qaysidir hozir u mozorni nomini aytvorsam, o'zi aytsam ham bo'laveradi. Xullas, bitta maqbarani aylanyapsa xullas. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Qizim tug'mayapti deb ham, mana desa, bor aning yomorchi palon joyda palon chiqibdi deydi. Palon mozorga yomorchi. Insonni xudo aql bergan, bir o'ylab ko'rish kerak, fikr qilib ko'rish kerak. U palon joyda palon chiqibdi deganki, u kimki u bizni farzand ko'rolmayotgan odamni farzand ko'radigan qilib bersa. Meditsina tomonidan kasali bo'lsa ekan, mayli endi u davo amrodakum kasal